Samarqandning fath bo'lishi. Bu Samarqand ahli foydasiga qaror chiqargan va uning sharafi bilan shahar ahli islom diniga kirgani haqidagi buyuk bir mahkama tarixidir. Musulmon va g'ayri dinlar orasida har qanday vaziyatga qaramasdan islom adolatiga dalil bo'lgan islom tarixining yorqin sahifalaridan biri hamdir. Ma'lumki, Samarqand Markaziy Osiyoning go'zal shaharlaridan biri. Islom kelishidan oldin bu o'lka aholisi mushrik edi. Ularning butlari toshdan yasalgan bo'lib, qimmatbaho toshlar bezab turardi. Butlarga sig'inish joyi tog'lar orasida edi. Bu oliy qohinlar sig'inishi uchun mo'jallangan joy. Undan tashqari Samarqand markazida ham sig'inish uchun mayda-chuyda joylar ko'p edi. O'sha davrlarda zohidligi, solihligi boshqalarga misol qilib ko'rsatiladigan odam mu'minlar amiri edi. U adolatli, taqvodor va zohid bo'lib, juda ko'p ibodat qilardi. Ismi Umar ibn Abdulaziz rahimahulloh edi. Rum qaysari va fors shohlari ega bo'la olmagan yerlar unga tobe. U boshqargan mamlakatlar chegarasida Atlantika ummonidan boshlanib, Xitoygacha yetgan edi. Mashhur sarkarda Qutayba ibn Muslim boshchiligida musulmonlar qo'shni Samarqandning sharqiy tarafiga kelganlarida shahar aholisi xabar topib mudofaga o'tmasligi uchun shahar ortida joylashgan toqqa qarab yurishadi. Orqa tarafdan hujum qilish imkoniyatiga ega bo'lishadi. So'ng ular bo'ron kabi shaharga bostirib kirishadi va zikr aytgan hollarda tezda Samarqand markazini egallashadi. Aholini esa to'liq bo'ysundira olishmaydi. Shahar hokimi, qohinlari va qo'mondonlari tog'lar orasidagi butlar sig'inadigan joyga qarab qochishadi. Aholi esa musulmonlardan qo'rqib uylariga berkinib olishadi. Ozroq muddat o'tib, ular suv va taom uchun uylaridan asta-sekin chiqa boshlaydi. Avvaliga bu ish uchun o'z bolalarini tashqariga chiqarishardi. Musulmonlar esa ularga tegmas, aksincha, kerakli narsalarini uylariga olib kelishda yordamlashib ham turishar edi. Bolalar esa xursand hollarida uylariga yemak va ichmaklarni keltirishar edi. Shu tariqa qalblariga xotirjamlik inib, o'z yer va mulklariga qaytishni boshlashadi. Ajabki, mol-mulklarini qanday holatda qoldirishgan bo'lsa, qaytib ularni shunday holatda topishadi. Ular oldingi odatiy hayotlarini davom ettiradilar. Musulmonlar va samarqandliklar orasida savdo-sotiq va boshqa munosabatlar o'rnatilishi boshlanadi. Ular musulmonlarda omonatdorlik va to'g'rilikni ko'rishadi. Musulmonlar tarafidan ularga hech qanday zulm ham bo'lmaydi. Bir samarqandlik bilan musulmon o'rtasidagi bahsda shar'iy mahkama samarqandlikning foydasiga qaror chiqaradi. Bu shahar aholisining cheksiz hayratiga sabab bo'ladi. Ushbu voqea haqidagi xabarlar toqqa qochib ketgan rohiblarga ham yetib boradi. O'shanda ular agar bosqinchilar adolat bilan hukm qilayotgan bo'lsa, ularning amirlari ham solih kishi ekaniga shubha yo'q, deyishadi va o'zlaridan bir kishini bo'lgan voqealarni unga yetkazish uchun yuborishadi. Shu topshiriq bilan yosh qohin yuragi qo'rquvga to'liq holatda Damashqqacha yetib boradi. Bir katta saroyga ko'zi tushadi va buni amirning saroyi deb o'ylaydi. Biroq odamlar negadir bu saroyga bemalol kirib chiqishardi. So'ng u ham dadilroq bo'lib ushbu saroyga kiradi. Bu chiroyli va qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan, uzun minorali, mashhur ummaviylar masjidi bo'lib, unda kimdir sajda qilgan, kimdir esa rukuda edi. Bunday mo'jizaviy joyni ko'rgan elchi ular haqida fikr yurita boshladi. U musulmonlar tezda saf-saf bo'layotganini ko'rib, bunchalik ko'p odam tekis saf tortayotganidan ancha ajablanadi. Namozni ado qilib bo'lgach, odamlar masjiddan chiqa boshlashadi. U musulmonlardan birining oldiga borib, "Mo'minlar amiri saroyi va amirlaringiz qani? Namozda imom bo'ldi-ku. Nahotki sen uni ko'rmading." Namoz nima degani? Yagona va sheriklari bo'lmagan Alloh taologa taslim bo'lish va unga ibodat qilish. Sen musulmon emasmisan? Yo'q. Sen qaysi dindasan? Men
Samarqand kohillari e'tiqod qilayotgan dindaman. Ular esa butlarga sig'inishadi. Biz musulmonlar Alloh taologa ibodat qilamiz va unga sherik qo'shmaymiz. U mu'minlar amiri uyining manzilini tushuntirib beradi. Elchi yigit uni aytganlari bo'yicha bir uyni topib boradi-da, uy oldida qandaydir odam devorni ta'mirlayotganini ko'rib qoladi. Uning kiyimiga loy tekkan, abgorroq bir holda ligini ham ko'rib qoladi. Yigit masjidga qaytadi va haligi musulmonni topib, "Ustimdan kulyapsanmi? Men mu'minlar amiri haqida so'rayapman. Sen esa devorni ta'mirlayotgan bir faqir odamga yo'llabsan?" Musulmon elchi yigit bilan Umar ibn Abdulaziz uyiga kelib, Amirul Mu'mininni ko'rsatadi. U esa devorni tuzatmoqda edi. O'shanda elchi yana uning hazillashayotganini aytadi. Musulmon esa Alloh nomi bilan qasam ichdi. Elchi yigit esa kohinlarning kibrini yodga olib, hayratga tushdi. U shunday o'ylar ichra xayolga sho'ng'igan paytda bir ayol bolasi bilan Mu'minlar amiridan Baytul Moldan berilayotgan nafaqasini ko'paytirishlarini so'rab kelib qoladi. Shunda uning o'g'li Amirul Mu'minining bolasi o'ynayotgan o'yinchoqqa talpinadi va uni qo'lidan tortib oladi. Amirul Mu'minining o'g'li o'yinchog'ini qaytarib olaman degan paytda ayolning o'g'li uni urib yuboradi. Shunda bolaning yuzi qonadi va har qanday ona kabi Amirul Mu'minining zavjalari ham bolasi tomon chopdi va uni bag'riga bosib yarasini bog'ladi. Keyin ayol va bolasiga baqira ketdi. Xalifaning xotini kim ekanini bilasizmi? U saroy va podshoh tarbiyalanuvchisi. Otasi, eri va inilarining hammasi musulmonlarning buyuk xalifalari bo'lgan Fatima binti Abdulmalik edi. Shunda Umar ibn Abdulaziz nima qildilar? Ayol va bolasini yuziga boqdilar. Ularni qo'rqinch chulg'ab olgandi. Tinchlantirdilar. O'g'illaridan o'yinchoqni olib, bolani qo'liga berdilar. Ayolga oladiganiga qo'shimcha qilib berishini buyurdilar. So'ng o'z o'g'illarini yuzdan o'pib, uni ham tinchlantirdilar. So'ng xotinlariga boqdilar-da, "Mehribonim, uning bolasini qo'rqitib yubording. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytganlar: Kim bir musulmonni qo'rqitsa, Alloh uni qiyomat kuni qo'rqitadi." Yigit halimlik og'ushida ekanini his qilib, Amirul Mu'miniga yaqinlashishga jur'at etdi. Umar undan nimaga kelganini so'raganlarida u shunday javob qildi: "Hojam, Samarqand ahlining haqqini so'rayman. Sizga Qutayba ibn Muslim ustidan shikoyat qilib keldim. Biz sizning adolatingizni bilamiz. Insof qilishingizdan umidvormiz. Qutayba to'satdan hujum qildi. Biz sizlarni 3 kun dushmanga muhlat berishingiz va islom yoki jizya yoxud urush o'rtasida ixtiyorli qilish odatingiz ekanini bilardik. Bu bizning odatimiz emas. Balki u Allohning amri va rasulining sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridir. Qutayba bunday qilmadi." Shunda bularni tinglagan amir qaror chiqarishga shoshgani yo'q, chunki u zotning faqat bir tarafni tinglab qaror chiqaradigan odati yo'q edi. Bir parcha qog'oz oldi va ikki qator so'z yozib shunday dedi: "Buni Samarqand noyibiga yetkaz. U sizlarga zulm qilishdan to'xtaydi." Yigit Damashqdan Samarqandga qarab yo'lga otlandi. Cho'l va tog'lardan o'tib borar ekan o'zicha bir nimalar dedi: "Shu bir maktub Qutayba qilichlari oldida nima qila olar ekan?" Samarqandga kelgach u maktubni kohinlarga beradi. Ular esa bu maktubga ko'ra qaror chiqarishi uchun uni noyibga beradi. Noyib maktubdan hayratga tushsa ham u mu'minlar amiri qo'li yozuvini tanir edi. U haqiqatdan ham maktub amirdan ekaniga ishonch hosil qilib xatni ochdi. Unda esa quyidagi so'zlar bitilgan edi: "Mu'minlar amiridan Samarqand noyibiga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Samarqand kohillari bilan Qutayba o'rtasidagi mubohasani hal qilish uchun qozi tayinla.
o'zing esa Qutayba ibn Muslim o'rnini egalla. Noyob Qutaybani g'alaba va fathlardan chalg'itmaslik uchun uni orqaga qaytarishni istamas edi. Biroq nachora amirning buyrug'ini bajarish kerak. U tezda qozi tayin qiladi. Qozi Qutaybaga tez qaytishini buyuradi. Mahkama masjidda bo'lishi tayin qilinadi. Qohon va aholini ham masjidga yig'ishadi. Qutayba ibn Muslim ham keltiriladi. Unga qozining buyrug'i yetib borganida u qaytish uchun 2 kun otdan tushmasdan shaharga qaytib keladi. Qonxonlar Qutaybani qaytib kelganini eshitib, qo'rquvdan suv terga botishadi. Qutayba masjidga kirdi, qilichini qo'ydi va qozi oldiga kelib turdi. Qozi esa Qutaybaga da'vogar yonida o'tirishga amr etdi. Mahkama jarayoni boshlandi. So'ng qozi qohinga yuzlanib, da'vosini arz qilishini aytdi. Bu qo'mondoningiz Qutayba ibn Muslim diyorimizga ogohlantirishsiz kirdi. Hamma mamlakatlarga uch tanlov, islom yoki jizya yoki harbni taklif qilardi. Ammo bizni hiyla bilan bosib oldi. Xo'sh. Bu shikoyatga nima deysan? Qutayba? Alloh qozini isloh qilsin. Harb bu hiyladir. Bu mamlakat o'ta qudratli. Fath oldida to'g'anoq bo'lib turgandi. Men bilardimki, agar ikki tomon urushadigan bo'lsa, qonlar anhor bo'lib oqardi. Alloh meni bu rejaga yo'lladi. Bu kutilmagan ishimiz bilan musulmonlarni katta zarardan himoya qildik va dushmanimizning jonini asradik. Ha. Biz ularni favqulodda holga soldik. Lekin ularni qutqardik va ularga islomni tanitdik. Ey Qutayba. Ularni islomga yoki jizyaga yoxud harbga chaqirdilaringmi? Yo'q. Aytgan sabablarimga ko'ra kutilmaganda hujum qildik. Ey Qutayba. Sen iqror bo'lding. Agar da'vo qilinayotgan kishi aybiga iqror bo'lsa, muhokama tugaydi. Ey Qutayba, Alloh bu ummatga faqat din tufayligina nusrat bergan. Xiyonatdan saqlanish va adolatla turish din buyukliklaridandir. Allohga qasamki, biz uyimizdan Alloh yo'lida jihod qilish uchungina chiqqanmiz. Yerga ega bo'lish, mamlakatlarni bosib olish va nohaq unda oliy bo'lish uchun chiqmaganmiz. So'ng qozi bashariyat tarixidagi eng ajoyib hukmni chiqaradi. Hukm. Musulmon qo'shnining hammasi Samarqanddan 3 kun ichida qanday tez kirgan bo'lsa, shunday tez chiqib ketsin va shaharni o'z ahliga qaytarsin. Ularga urushga hozirlanishga fursat berilsin. So'ng ularni ogohlantirsinlar va islom yoki jizya yoxud harb o'rtasida ixtiyor bersinlar. Agar ular harbni tanlasalar, u holda urush bo'ladi. Bu Alloh taolo shariatining va payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnati tatbig'i bo'ladi. Musulmonlar shaharni tark qila boshlashdi. Qozi ham turib qonxonlar oldidan chiqib ketdi. Qonxonlar o'z ko'zlariga ishonmay qolishdi. Samarqand ahli esa musulmonlar shaharni qanday tark qilayotganini kuzatib qolishdi. O'shanda o'sha yigit Allohga qasamki, ularning dini haq. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. O'shanda ish uzoqqa cho'zilmay Samarqand ahlining hammasi islomni qabul qilgandi. Ha. Bu Allohning barhayot dini islomdir. Bu bizning ummatlarning yaxshisi bo'lgan kunlarimizdan nur
rahmat va adolat bilan yozilgan tariximizdir.